Bugünkü mavzumuz kadimgi dünya tarixining eng qiziqarli, hammaning diqqatini o'ziga jalb qilatirgan bir davlatning, bir sivilizatsiyaning ilk tashkil topishidan boshlanadi. Endi mana bu ko'pincha savol tug'iladi, tarix fanida shunaqa. Qadimgi dunyo tarixida undan ham qiziqarli savollar bor. Dunyoda birinchi davlatlar qayerda paydo bo'lgan? Ana shu birinchi davlatlarning paydo bo'lishiga nima sabab bo'lgan? Ana shu birinchi davlatlarning paydo bo'lishiga bo'lgan sabablar, omillar nimalardan iborat bo'lgan? Va mana shularning eng qiziqarlisi shundaki, ya'ni mana shu nega boshqa joylarda emas, mana shu yerda tashkil topgan? Mana shu savollar ko'p odamlarni qiziqtiradi, ayniqsa talabalarni qiziqtiradi. Demak, qadimgi Mesopotamiyaning tarixi o'ta qiziqarli, odamni bilimini oshiruvchi, biz o'ylagandan ham ko'proq inson sivilizatsiyasining rivojlanishiga qo'shgan hissasini aniqlash uchun yordam beradi. Endi hozir olib qaraganda birinchi rejamizda davrlashtirish masalasi qo'yilgan. Bilamizki, har bir davlatning rivojlanishining o'zining davrlari bo'ladi. Boshlang'ich davr bilan o'rta va keyingi davrlar bir-biridan farq qilib turadi. Ana endi mana shu davrlashtirish, qadimgi Mesopotamiya haqidagi bilimlarni qayerdan olamiz? Ana biz ana shularni manbalardan topamiz. Moddiy va ma'naviy manbalar deganda Mesopotamiya tarixiga oid manbalar qachon paydo bo'lganligini juda katta ahamiyati bor. Endi buni aniqlab bo'lgandan keyin mana shuncha manbalar bilan shu mamlakat haqida bilganimizdan keyin uning tabiiy va geografik sharoiti qanday bo'lganligiga to'xtalib o'tamiz. Undan keyin qadimgi Mesopotamiyaning hududiga aholilar qayerdan kelib joylashgan? Keyin shu bir davlatlari nega shahar davlat deyiladi? Endi Akkad davlatlari mana shu yerda biz bilamiz geografik hudud o'zgarmaydi, lekin tarixiy xarita o'zgarib turadi. Bir hududda necha marta tarixiy jarayonlar o'zgarganligi uchun mana shular qanday bo'lgan, qanday davlatlar tashkil topgan va ularning rivojlanishi qanday davom qilganligini aniqlab olamiz. Rejamizda shu ishlar belgilab qo'yilgan. Birinchi davrlashtirishni boshlaganda endi ilk rivojlanishni boshlab bergan bu sivilizatsiya haqida gapirganda biz ko'ramizki, bu ishlab chiqarish qachon boshlandi? Insoniyat bilamizki, dunyoning hamma joyinda, har qanaqa tabiiy muhitda termachilik va ovchilik bilan kun kechirgan. Lekin ana shu termachilikdan ovchilikka, dehqonchilikka, undan keyin chorvachilikka qachon o'tilgan? Qaysi davrlarda, qayerda bu sodir bo'lgan? Bu masalalar qiziqtirib keladi. Endi biz Mesopotamiyani olib qaraganda, birinchi ishlab chiqarish qachon paydo bo'lganligiga ahamiyat beramiz va eramizdan avvalgi 9-8 ming yilliklarga to'g'ri kelganligini aniqlab olamiz. Undan keyin mana bu endi juda bir sinfiy o'zgarishlar, xususiy mulkdan kelib chiqishi, jamoa yerlarida qanday qilib xususiylashdi. Hamma narsa bu urug'niki hisoblanar edi. Hammani bir joyda yashab, bir xil mehnat qilib, bir xil foydalanardi. Lekin ana shu endi qanday qilib xususiy mulkchilikka o'tib ketildi va bu Mesopotamiyada qachon sodir bo'ldi? Mana shu masalalarga ahamiyat beramiz. Mana bu ham uning davrlashtirishiga kiradi. Undan keyin eng qiziqarli masala qachon davlatlar paydo bo'ldi? Shaharlar qachon shakllandi? Yozuv qachon paydo bo'ldi? Insoniyat tarixida 5 eng katta ixtiro bo'lay turgan bo'lsa, hozirgi olimlar qat'iyan shu fikrga kelganlar. Birinchi eng katta ixtiro yozuv edi. Hozirgacha yozuvsiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydi. Ikkinchisi g'ildirak edi. G'ildirak hozirgacha bor. Lekin nimadan qilinganligi, dumaloq ekanligi u boshqa masala. Mana shularni ixtirolari butun insoniyat sivilizatsiyasini o'sha davrdagi va keyingi rivojlanishiga o'ta kuchli ta'sir qilgan ixtirolardan hisoblanadi. Undan keyin endi biz dinastiyalar, shahar qurilishining boshlanishi,
Qanday qilib shaharlar paydo bo'ldi? Bu qaysi omillar shaharning paydo bo'lishiga olib keldi? Savdo sotiq nima uchun rivojlandi? Qachon rivojlandi? Mana shu masalalarga juda katta ahamiyat beriladi. Mana endi olib qaraganda biz mana bularni qayerdan bilamiz degan masala kelib chiqadi. Ana endi qadimgi Bobulning 24-chi asrlarda eramizdan avval qanday bo'lgan? Amoriylar kelib ularni egallab bo'lgan. Qanday qilib shunchalik kuchli davlat birdaniga tashqi hujumga bardosh bera olmadi? Endi undan keyin biz olib qaraganda O'rta Bobulni ko'ramiz. Ana shu O'rta Bobulning endi ruchasiga dunyo tarixida Vaviloniya deyiladi, ko'p eshitgansizlar. O'zimizda Bobul deb aytamiz. Ana shu Bobul sivilizatsiyasini ba'zi olimlar hozirgacha aytadiki, insoniyat tarixiga eng kuchli ta'sir qilgan sivilizatsiya bu edi. Lekin ba'zi olimlar u Mesopotamiya bilan bir vaqtda paydo bo'lgan Misr sivilizatsiyasini undan üstün qo'yishga harakat qiladi. Shuning uchun agar qadimgi dunyo tarixidan endi nimalar izlay boshlasalaring, manbalar izlaganda yo darsliklarda yo ilmiy kitoblarda ko'rishlaring mumkin. Ba'zi olimlar insoniyat tarixini boshlanishini Mesopotamiyadan boshlaydi, ba'zi olimlar Misr tarixini yoritishdan boshlaydi. Bu ikkovi bir vaqtda paydo bo'lgan sivilizatsiyalar hisoblanadi va tarixda ma'lumki sivilizatsiyalarni ona sivilizatsiyalar deymiz. Ona sivilizatsiyalar deb atalganimiz o sivilizatsiyalarning paydo bo'lishiga tashqi muhitning tashqi sivilizatsiyalarning ta'siri yo'q. Ular o'z rivojlanishi bilan o'z yerinda o'zi shu sivilizatsiyani yaratgan. Endi eng tushunarli ketgani daryo sivilizatsiyalari deymiz. Chunki o'sha vaqtdagi eng katta manzilgohlar, o'sha manzilgohlar juda yaxshi geografik joylashgan bo'lsa, ular endi katta shaharlarga aylanib ketgan. Mana shularning hammasi qanday omillar bilan va qaysi davrlarda ketdi deganda, bayaq aytib o'tganimdek, eramizdan avvalgi 9-8 ming yilliklarda sodir bo'lgan. Endi hozirgacha nima qilinadi? Aholi u yerga qayerdan kelgan? Avtoxton bo'lganmi? Avtoxton degani azaliy shu yerda yashaganlar bo'lganmi? Ya boshqa joylardan ko'chib kelib shu joylarni ishg'ol qilganmi degan masala turadi. Endi mana bu Mesopotamiyaga olimlarning fikrlari juda ko'p. Ko'plari aytilmaganligi uchun yozuvgacha bo'lgan davr juda uzun, 2000 yillar o'tib ketganligi uchun ularni o'zlari ham bilmaydiki bu qayerdan kelganlarini. Shuning uchun juda ko'p farazlar bor, lekin bironta faraz ham ilmiy faraz hali aniq-tiniq qabul qilingani yo'q. Ana shunday farazlardan biri tog'dan tushganlar deydi, boshqalar Kavkazdan kelgan. Lekin hamma olimlar shimoldan kelgan qabilalar shu yerda yashab qolgan degan fikrda turadilar. Endi mana bu nimaga kelganimizda bu savollardan keyin biz ko'ramizki, Bobul shaharining o'zi qayerda paydo bo'ldi? Nega uchun Bobul shunchalik yuksak kuchga, qudratga, ta'sir kuchiga ega bo'ldi? Bobur Yevrat bilan Dajlaning eng yaqinlashgan joyida. Bu Mesopotamiyaning o'zi ikki daryo oralig'i degan ma'noni berganligi uchun ana shu ikki daryo bir-biriga juda yaqin o'tgan bir joyda o'tda yaxshi savdo yo'llarida juda rohat bir joyda geografik joyda joylashganligi uchun aholi bunga avvaldan kelgan va ular katta shaharning paydo bo'lishiga zamin yaratgan. Mana endi shularning haqidagi hamma biz nimalarni yozma manbalardan bilamiz. Eng qadimgi Misr, eng qadimgi Mesopotamiya olimlari, endi biz hozir olim deb aytamiz, ular qohinlar deb aytganlar. Ularning qohinlari haqiqatdan olim darajasida savodga ega bo'lgan insonlar bo'lganlar. Ularning yozib qoldirgan manbalaridan bilamiz. Eng ko'p Mesopotamiyaning haqidagi manbalarni yozib qoldirgan, nimaga yozganligiga bog'liq. Endi birinchi ularni yozib qo'yganlar fersiyaklarga yozganlar, toshlarga o'yib yozganlar. Eng ko'p 90% yozgan manbalarining materiali bu
sopol lohalar bo'lgan. Ular an shu sopolga bir nimalarni tayoqchalar bilan yozganlar, o'zlarini nimasi bilan, belgilari bilan va ana shu yozuvlarini keyin pishirganlar. O'sha loy taxtalari pishgandan keyin taxta emas, lohalari qotib qolgan va uzilmagan. Shularning saqlanib qolganlari hisobiga biz juda ko'p narsalarni bilamiz. Endi mana bu yerda aytib o'tib ketishim kerak edi, juda ham katta bir manbalarni nimasi Tiglat Pallasar 3ning bibliotekasi hisoblanadi. Dunyo bo'yicha biz kichik Osiyo, Markaz Osiyo, Mesopotamiya, Misr haqidagi juda ko'p manbalarni ana shu Ashurbanipal bibliotekasida saqlanib qolgan. Ba'zi olimlar 20 mingdan ortiq, ba'zilari 30 mingdan ortiq kitoblar hisobiga bilamiz. Endi ana shu Aleksandr yondirib yuborilganda, shahar yondirib yuborganda, biblioteka ham yondirib yuborilgan, lekin ana alovdan taxtachalar, loy taxtachalar yana ham pishiqroq bo'lib, yana ham o'zining nimasini saqlab qola olgan. Shuning uchun ularda yozuvlarni endi ehtiro qilish masalasiga kelganda, bu yozuvlarni, bu belgilarni ehtiro qilish uchun juda ko'p vaqt ketgan. Biz Mesopotamiya tarixidagi manbalarni eng ko'pini 150-160 yil davomida bilyapmiz. Olimlar bu yozuvlarni topib, ularni endi bu nima belgilar bo'lishi mumkin deb juda iqtidorli insonlarning mehnati hisobigagina ularni o'qiganliklari uchun, deshifrovka qilganliklari uchun biz juda ko'p manbalarni bilamiz. Ana shulardan eng birinchi ideogramma deb aytilgan ma'noli piktogrammalar bo'lgan, ya'ni belgi qo'yilgan uch nima qilsa bu suv degani, bir qanotli qilib qo'ysa bu qush degani, ovga bordi degani, agar oyog'ini oldinga qilib qo'ysa kelyapman sizlarga degani, orqaga qilsa ke degani, mana shu piktogrammalar o'qib ketilgan va ularni yaxshi bilganlar. Piktogramma bilan bir nimani ko'rsatish mumkin, lekin fikrlarni aytib bo'lmaydi. Qaysidir so'zlarni, ma'nolarni ifoda qilib bo'lmaydi. Ana unda ideogramma kashf qilindi, lekin ideogramma ham jamiyat talablariga javob bermagandan keyin endi xat yozuvining kashfiyati boshlandi. Olimlar aytadiki, dunyodagi birinchi nima yozuv Mesopotamiyada paydo bo'lgan deb aytadilar. Mesopotamiyaning geografik tabiiy sharoiti juda ham qulay bo'lganligi uchun yashash uchun u yerdagi men aytib o'tgan manzilgohlar rivojlanib ketdi. Mesopotamiyada o'rta Bobil podshohligi vaqtida 12 ta shahar juda rivojlandi va shaharlarning o'zi shahar davlatlarga aylandi. Ana shu shahar davlatlarga aylanishining sabablari nimadan iborat edi? Qanday qilib shaharlar davlatga aylandi? Chunki bu shaharlar endi boshqa shaharlar bilan savdo aloqalarini olib boryapti. Bu ittifoqdoshlik qilyapti, urush bo'lyapti, boshqa ishlar bo'lyapti. Mana shu jarayonda endi mana shularni yozib qoldirish ehtiyojidan kelib chiqdi. Undan keyin buni siyosiy boshqarish kerak edi. Urug'ni boshqarish boshqa, oilaviy boshqarish boshqa. Endi bir ikkita qabilani boshqarish boshqa, lekin shahar davlati darajasiga yetgandan keyin ishlab chiqarishni rivojlanishi, savdo-sotiqning kengayib borishi hisob-kitoblarni juda talab ehtiyojni oshirib yubordi. Mana shunga siyosiy rahbarlikka ehtiyoj paydo bo'ldi. Yagona rahbar bo'lib boshdan hamma narsani o'z qo'liga olishi kerak edi. Ana shularning hammasi uchun kelganligi uchun podsholar degan nima qo'yildi va ular absolyut nimaga ega bo'ldi, huquqqa. Demak, mana bu ham siyosiy rahbarlik, ham iqtisodiy rahbarlik, ham nima undan keyin eng nimasi bu yerda nimani qayerda ishlab chiqarish masalasi qo'yildi. Mesopotamiyani Mesopotamiya qilgan sug'orish ishlarining rivoji hisoblanadi. Mana endi bu haqda mashhur olimlar yozib qoldirganliklarining asl sababi, agar Misrni Nilning sovg'asi desalar, Nil bor, Misr bo'ldi dedilar. Lekin mana bu Mesopotamiyada esa mana bu uning sug'orish tizimida olingan eng katta yutuqlar kanallarning qazilishi deb hisoblaniladi.
Mesopotamiyaning mana bunday eng uni haqindagi bilimlarni bizga dunyo bo'yicha mashhur qilganlar Grotefend edi, Rawson edi. Nimada yozib Behistun qoya toshlariga hammaga ma'lum. Ana shu Behistun qoya toshlariga yozib qo'ygan yozuvlar 3 tilda yozilgan edi. Biri fors tili, bu Eronda bo'lganini bilasizlar, Karmanshohda shaharining yaqinida. Ular o'z fors tilinda o'sha vaqtdagi ikkita xalqaro til bo'lgan. Ana shu ikkita xalqaro tilda biri Bobil tili, biri Akkad tili. Ana shunda yozib qo'yilgan manbalardan ham biz juda ko'p ma'lumotlarni olamiz va o'shalarni o'qigan olimlar, demak, olib borgan ishlaridan biz to'plagan tajribalar, bilimlar juda ko'p ketyapti. Endi uni deshifrovka masalalari bor. Bu Rawson masalasi juda katta bir ahamiyatga ega bo'lgan olim. U uni fanga kiritgan xizmati shuncha kattaki, qoya toshlarni fotografiya bo'lmagan, rasmga olish imkoni bo'lmagan. U shunchalik ko'p bu ofitser bo'lib ishlagan va ana shu kelib qoya toshlarga arqonlar bilan bog'langan, o'zini ham arqonlarga bog'lab, qoya toshni ikki tomoniga mahkam qilib, u mana shu nimadan yozuvlarni bittami bitta nima yozilganini, chiziqlarini aniq rasmini, chizimini olishga harakat qilgan. O'qishni bilmaydiki, harfni bir o'qigandan keyin yozib ketsin. U shuni shunchalik e'tiborli, shunchalik aniq qilishga harakat qilganki, keyin ularni ustida endi Grozniy boshqa olimlar juda ko'p ishlar olib bordilar. Endi mana bu ilk davlatlarni paydo bo'lishiga kelay turgan bo'lsak, ilk davlatlarni boya shahar davlatlar shaklida paydo bo'ldi dedik. Ana endi Mesopotamiyaning juda kuchayib ketishiga sabab bo'lgan omillardan biri bu yerda savdo-sotiqning rivojlanishi, qishloq xo'jaligining rivojlanishi juda katta omil bo'ldi dedik. Endi mana shu savdo-sotiq, qishloq xo'jaligining rivojlanishi bu davlatlarni kuchayib ketishiga olib keldi. Bitta tarix, butun tarixiy davrda qaysi mamlakatda bo'lishidan qat'iy nazar, urushlarning kelib chiqishi, bir davlatlar o'zaro kelishmovchiligi, uning yerini bosib olishga harakati hamma vaqt ham shu davlatlarning ichki nizolarining girdobiga qolishiga olib kelgan va bular davlatlarni kuchsizlantirgan. Ana bundan foydalangan Ilam qabilalari endi hujumlarni boshlaydilar. O'sha vaqtdagi eng kuchli davlatlardan biri bo'lgan Uruk shahar davlati, Urt, Larsa, Lagash mana bu davlatlar eng kuchlilari hisoblangan, Kish davlati ham shulardan ichida kiradi. Mana endi bularning o'zaro bir-birlari bilan ustunlik uchun kurashi, yerlarni egallash uchun kurashi bu davlatlarning kuchsizlanishiga bayaqqa aytgan fikrimni yana bir takror qilaman. Ilamitlarning endi eramizdan avvalgi 2000-chi yillarda mana yerga bosqinchi harakatlarining kuchayishiga olib keldi. Bu ancha yillar davom etdi, lekin ancha yillar davom etib unga qarshi tashqi hujumga va ichki nizolar orasida qolgan davlatlar bardosh bera olmadi va Ilamitlar bosib oldi. Ilamitlarning ancha ko'p yillar bu yerda yashab qolishi, taxtga kelishi, mana bularning hammasidan qaramasdan endi biz ko'ramizki, bu yerda Akkadlarning hujumi boshlandi. Ana mana endi Mesopotamiya hududunda juda kuchli bir davlat paydo bo'ldi. Bu Akkad davlati. Akkad davlatining rivojlanishi ikki bosqichdan iborat. Birinchi bosqichinda Akkad davlati hali rivojlanib kelsa ham, yoni atrofdagi boshqa davlatlarga nisbatan kuchli emas edi. Ularni bosib o'ta olmas edi. Ana shu lekin o'zining siyosati bo'lganligi uchun u yerda juda kuchayib ketadi. Undan keyin Sargon bir taxtga kelgandan keyin Akkad davlati o'ta sifatli, o'ta kuchli, o'ta qudratli bir davlatga aylanadi va olimlarning aytishiga qaraganda juda ko'p olimlar bu fikrni
oldinga suradilar va aytadilarki, Akkad podshohligi insoniyat tarixidagi birinchi eng kuchli imperiya edi degan xulosaga keladilar. Ana shu Akkad podshohligini Sargon 1ning podshohlik nimasiga kelib chiqishi juda qiziq bu rivoyatlar o'sha o'z davrindagi manbalarda yozib qoldirilgan va biz o'sha manbalar asosida ayta olamiz. Unda aytilishidi Sargon 1 juda kambag'al bir oilada dunyoga keladi. Onasi uni boqolmaganligi uchun bir savatga solib daryoni qirvog'iga qo'yib ketadi. Akki degan chupon uni topib oladi, voyaga yetkazadi, katta qiladi. Bu otasiday u ham nima qilib yurgan bo'ladi. Bu endi otaday deb qabul qilgan Akkini. Ana shunda endi bilamiz, u davrlarda ming xudolilik bo'lgan, hamma taqdir xudosi Ishtar birinchi xudolardan hisoblangan. Ishtar mana bu bolani yaxshi ko'rib qolganligi uchun uni podshohlikka loyiq bildi va shuning uchun taxtga keldi degan nima bor. Chunki o'sha vaqtning falsafasi bo'yicha, dunyo qarashi bo'yicha bu podshohlar oilasinda, zodagon oilasinda tug'ilgan bolalargina taxtga da'vogar bo'lishi mumkin edi. Ana endi mana bu nimada Sargonning o'z tarjimasi, so'zning tarjimasi haqiqiy podshoh degani. Sargon haqiqiy podshoh. Lekin bu o'ta qobiliyatli inson bo'lganligi uchun juda o'ta kuchli siyosatchi bo'lganligi uchun o'z davrining eng kuchli davlatiga rahbarlik qiladi va Akkad hududlarini kuchaytirib yuboradi, kengaytirib yuboradi. Akkadlar dahshatli nimaga ega bo'lganlar. Urush vaqtida umuman hech kimga insof qilmaganlar, juda zulmkor bo'lganlar. Ularning qo'shinlari juda ham kuchli bo'lgan. Undan keyin mana shu kuchli qo'shinlar bilan birinchi jang aravolarini ham ular ixtiro qilganlar. Jang aravolarida avval bitta nima o'tirsa, undan keyin jang aravolarida ikkita, uchta jangchilar bo'lib, bir-biriga nayza otish, o'q otish masalalari bilan ular juda usta bo'lganlar. Endi mana bu bosib olgan hududlardagi hududlarni yo'q qilib, vayron qilib tashaganlar, odamlarni esa avvallari kelib o'ldirganlar, xudolarga ularni ihson qilganlar, bunday ketgan asta-sekin rivojlanish va ishchi kuchining kerak bo'lganligi natijasida endi ulardan qullar sifatida foydalana boshlaganlar va mana bu jarayonning rivojlanishi natijasida biz aytamizki, Akkad davlati eng kuchli quldor davlatlardan biriga aylandi deb hisoblaymiz. Endi mana bu eng kuchli quldor davlatga aylangan Akkadning nimaga tushishi birinchi marta tarixda Sargon 1 saroyida 5400 ta doimiy askari bo'lgan armiya tuzilgan. Mana bu harbiy akademiyalarda dars berganda, harbiy tarixdan dars berganda birinchi dunyodagi armiya Sargon 1 tomonidan Bobilda tashkil qilingan, Akkad Suriyada tashkil topgan degan faktlar keltiriladi. Endi mana shu nima qilib ketganda biz ko'ramizki, Sargonning Suriya davlatining shunchalik rivojlanib ketishiga hissasi juda katta bo'lgan. U 55 yildan ko'p podshohlik qilgan. O'zindan keyin lekin uning mana bu eng kuchli o'z davrining eng kuchli birinchi o'rinda turgan davlatga aylantirgan bilan ular keyin asta-sekin inqirozga uchrab ketgan. Buning ikkita sababi bor. Birinchi, ayonlarning undan keyin amaldorlarning saroy amaldorlarining bir-biri bilan nima qilishi, taxt talashib ketishi, uni o'g'illari orasida ketgan, mana taxt taroshlar undan keyin uni o'g'li juda ham yaxshi ota siyosatini olib boraladi remush, undan keyin kelgan nimadi? Naramsin endi uning nevarasi davrinda bu juda kuchayib ketadi. Lekin mana shungacha bo'lgan davr orasida bulardan keyin davlat asta-sekin inqirozga uchray boshlaydi va
ular avvallari bosib olgan hududlarda juda ko'p Assuriyaga qarshi qo'zg'olonlar boshlanib ketadi. Qo'zg'olonlar bir vaqtning o'zinda juda ko'p hududda bo'lganligi uchun ularga qarshi turish uchun juda qiyin bo'lib qoladi. Mana shuning natijasida Assuriya davlati qudrati ancha pasayib ketadi va ana shundan keyin biz ko'ramizki Assuriyaning qudrati nima qilganda endi bu yerga Shumer qabilalarining kelish masalasi boshlanadi. Shumerlar janubda joylashadi. Ana shu birinchi Bobul davlatining rivojlanib ketgan vaqtinda ana shu ikkiga bo'linish Shumerlar va Akkadlar davlatlarining paydo bo'lishiga olib keladi. Birinchi boyaq aytgan harflarni, birinchi ideogramma, piktogrammalarni Shumerlar ixtiro qilingan deyishadi va ilmda bu tan olingan. Ana Shumerlarning ixtirosi endi Shumerliklarning o'zlarining juda katta muvaffaqiyatlarga erishishlariga sababchi bo'ladi. Olib borilgan siyosiy o'sha vaqtdagi nima olib borilgan siyosat davlatni mustahkamlashga, boshqaruv tizimini mustahkamlashga, ijtimoiy hayotni boshqarishga, mustahkamlashga ahamiyat beriladi. Endi eng qiziq mana bu yerda diniy e'tiqod qanday bo'lgan? Odamlar dinni qanday qabul qilgan? Ana shunda diniy e'tiqodga kelayotgan bo'lsa, qadimgi Mesopotamiyada o'sha davrdagidek, Misrdagidek yoki boshqa davlatlardagidek, keyin paydo bo'lgan davlatlardagidek ming xudolilik davri deyiladi. Ya'ni ko'p xudolilik, ezgu xudolar, yovuz xudolar, demak, mana bu bo'lgan. Lekin barcha olimlarning kelgan xulosasiga qaraganda, Shumerlarda diniy e'tiqod bir din boshqa dindan ustun deb hisoblanilmagan. Undan keyin yopiq holga kelmagan. Mana shu dinlar ora kurashlar emas, bunda e'tiqod erkinligi bo'lgan. Endi ko'pincha buni men xudolilik bo'lganligi uchun kim qaysi xudosiga ishonsa, shu xudoga ishonib yashab ketdi, yashalgan va u bir-biriga nizolar olib kelish chiqishiga olib kelmagan. Mana bu olimlarning keyingi fikriga qaraganda, mana bu g'oya, ya'ni fikrlar erkinligi, g'oyalar erkinligi, ilm fan rivojlanishi o'z davriga yarasha rivojlanishi. Endi biz O'rta Yer dengizi atrofidagi davlatlarga, birinchi greklarning dunyo qarashiga kuchli ta'sir ko'rsatdi degan nimalar bor, ilmiy nuqtai nazarlar bor. Ana shu ilmiy nuqtai nazarlardan kelib chiqqanda qaraymizki, demak, Mesopotamiyaning rivojlanishi, uning kuchga kirishi, juda kuchli bir vaqtning davom qilishi 2000 yildan ko'p bu davlat dunyoning eng kuchli davlatlaridan biri bo'lib qolganligi, mana buning sabablari, oqibatlari masalasi qo'yiladi. Va nima uchun shunchalik kuchli bo'lgan, o'z davrining shunchalik kuchli davlatiga aylangan Bobil yengiladi. Kimdan yengiladi? Qanday tarixiy sharoitda bu yuz beradi degan masala qo'yilganda, o'sha vaqtdagi mana ichki nizolar bilan endi Bobilning hududiga Iron, Turkiyaning nima hissalari, O'rta Yer dengizidagi bo'lgan qirg'oq hissalari, bular hammasi Kichik Osiyo, Kavkaz bu davlatning tarkibida bo'lgan. Endi bu juda katta hududda bo'lganligi uchun mana bu yerda bir-biriga majburiy diniy e'tiqodini majbur qilib nima qilish bo'lmagan. Mana shu ilm nimasi kelib chiqqan va ana shulardan kelib chiqib olib borilgan siyosatda dushmanlar endi bularga qarshi nima qiladi? Birlashishga harakat qiladi. Ana shu birlashgan kuchlarga qarshi turish bitta davlat uchun qiyin bo'lib qoladi. Eng unga ta'sir qilgan omil mana bu ichki nizolarning bo'lishi hisoblanadi. Endi mana bu nimadan kelib chiqqanda bir nimani aytish kerakki, ichki kuchlarning bir-birini quvvatlanishi, markazlashgan kuchning bo'lishi shart va qonun hisoblanadi. Hozirgacha insoniyat tarixining o'zgarmas haqiqati shu. Endi mana bu nimadan yana bir olib qaray turgan bo'lsak, bu xudolari masalasini aytdik. Ilm-fan rivojlandi deyapmiz. Bobilni agar olib qarasak,
o paytaxtni, o shaharni ko'p etajli binolarini ko'ramiz. Arxitekturasi shunchalik mustahkam va rivojlangan bo'lganki, ularning biz insoniyat tarixiga kirgan Bobur osma bog'lari. Bog' osma bo'ladimi? Lekin yerda emas, toprog'da emas, binolarning necha etajli bo'lgan bu bog'larning paydo bo'lishi hozirgacha olimlarni juda ham hayratga soladi va qadimgi dunyoning 7ta mo'jizasidan biri hisoblangan bo'ladi. Undan keyin olib qaray turgan bo'lsak, uning zikkuratlarining paydo bo'lishi. Zikkurat nima degani? Zikkurat ibodatxonalar degani. O'zlarining har bir xudosiga zikkuratlarni qurganlar, mana shu zikkuratlar o'z davrining eng yuksak arxitektura qurilish madaniyatining cho'qqiga chiqqani deb aytsak ham bo'ladi. Chunki o'shalarni qurish uchun qilingan ishlar, olib kelgan materiallar hozirgacha ularni saqlanib qolishi juda bu hayratomuz ish. Bu misrliklarning piramidalari darajasida dunyo xalqlariga ta'sir qilgan juda katta mo'jizalardan biri hisoblanadi. Undan keyin olimlar olib borgan ishlarda endi mana manbalar topish uchun aytdim. Bularning uchun olimlar birinchi qabristonlarni paydo bo'lishi, qabrga qo'yish, keyin nima uchun sinfiy jamiyat kelib chiqdi, tabaqalanish paydo bo'ldi, xususiy mulk paydo bo'ldi deymiz. Qayerdan bilamiz? Yozma manbalardan tashqari, endi arxeologik qazilmalar vaqtinda topilgandan tashqari, qabristonlarni qaziganda biridan tillolar, kumushlar, juda ko'p qimmatbaho qurol-yarog'lar, o'tda ko'p xazina mollari topilganini ko'rgandan keyin va boshqasinda o'sha qabrlarni yo'qligi, topsa ham oddigina odamlarni ko'mib suyaklari yotganligini ko'rganda, demak bu sinfiy tabaqalanishni boshlanganligini va xususiy mulkning paydo bo'lganligi degan xulosaga kelinadi. Endi yerlar qanday qilib xususiylashdi? Axir jamoa yerlari bo'lgan. Bu butun davlatlarda, qadimgi davlatlarda butun yerlar jamoa yerlari hisoblangan. Lekin ana shu jamoa yerlarining endi xususiylashtirilishiga sabab podsholarning, zadoganlarning, asilzodalarning endi mana bu yerlardan eng unumdor, eng qulay joylarni o'zlariga o'zlashtirib olishlaridan boshlangan. Bu asta-sekinlik bilan ko'p ming yillar davom etgan jarayon bo'lganligi uchun oxir-oxirda eng mana bu sug'orish markazidan uzoq qandaydir borib kelish uzoq bo'lgan joylardan jamoaning boshqa a'zolariga berilgan va ular u yerda ishlatib kun ko'rishlari qiyin bo'lib qolgan va endi bular shaharlarga ko'chish masalasi ko'payib ketgan. Undan keyin yana bitta tomoni rivojlanishining harbiy kuchlarga juda katta ahamiyat berilgan va harbiy kuchlarga berilgan ahamiyat natijasida bosib olingan o'lkalardan juda katta ulpanlar olingan. O'sha o'lkalarning xazinalari talangan, ularning endi hukmdorlarining butun mol-mulklari olib kelingan. Boyaq aytganday asrlarning ko'pi qirib tashlangan, lekin endi keyingi davrlarga kelganda asrlarni o'ldirish o'rniga ularni ishchi kuchi sifatida ishlatishga juda katta ahamiyat berilgan. Yana Assuriyani bitta bir qiziq nimasi bor. Ular bir tizim yaratganlarki, bir qishloqni agar asrga olib ketayotgan bo'lsa, uni yashab turgan joydan boshqa joyga ko'chirganlar va bu joyga endi boshqa joydan olib kelib qo'yganlar va aralash qilib qo'yganligi uchun bir-birini odatini, tilini bilmaganligi uchun bular kelishib qarshi chiqmaydi, qo'zg'olon ko'tarmaydi degan juda kuchli ularda siyosat bo'lgan va bu haqiqatan ham shunday natijalarga olib kelgan. Yana biz manbalarda bularni mana shu aytayotgan nimalarimizni qayerdan bilamiz? Mana bu paydo bo'lgan siyosiy tuzum paydo bo'lgan, undan keyin zadoganlar deb aytayapmiz. Chunki muhrlar ko'rsatyaptiku, o'sha paydo bo'lgan muhrlarning har xilligi va ularning ishlatilganligiga qarab biz rivojlanganligini bilib olamiz. Endi Mesopotamiyani bitta zaif tomoni bor edi, u yerda daraxtlar yo'q. Mana bu o'zlarining daraxtlari ichi unchalik qattiq nimaga ega bo'lmaganligi uchun ular daraxtlarni boshqa o'lkalardan olib kelganlar va ularning
en kımmat boğa kuruluşta bu daraktlar yoğaç hesaplengen. Yani şu yoğaçlarının kemliği için eğer bir anda eskirip kalsa onu büzgende birinci onu bolarlarını ogenler aynalarına kıyırge tahta yoğaç işletilgen bulsa bunlarını alıp keyin üstüden yana uyqılıp o'sha eski fundamentda uyqılıp ketaverganlar. Mana bu ularni nimasini bir ko'rsatadi. Undan keyin olingan mana bu soliqlar, o'lpanlar xazinada turganda endi shohlar, ya'ni shoh emas, podsholari zadoganlarni başkalarının özüge köprak tabi kılış üçün onlarga katta katta inamlar bergenler. Yani mana şimdi katta katta inamlar ibadethanalarga berilgen. Mana bu yerde indi ibadethanalarının her birinin öz hudası bugünlüğü üçün qaysidir hudaga bağışlangan ibadethanalarga berilgen ki ana şunun bilen ruhaniyelerini hem öz tarafında saklap kalışga ahamiyet berilgen. Endi mana bundan yana bir natijaga kelishimiz kerakki, rivojlanib ketayotgan adabiy, badiy fikr, falsafiy fikrlar qanday rivojlandi? Bizgacha yetib kelgan eng birinchi insoniyat tarixidagi birinchi afsonalardan biri bu Gilgamesh haqidagi qissa. Undan keyin bu suv toshqini masalasi ungacha va undan keyingi rivojlanish degan narsalar, Enkidu haqidagi masalalar, ularning hammasi badiiy adabiyotda o'z aksini topgan va u bizgacha yetib kelgan qissalari juda ko'p. Olimlarni afsuslik bilan aytishlariga qaraganda, mana juda ko'p bu madaniyat, bu sivilizatsiya haqidagi manbalar bizgacha afsuski yetib kelmagan va biz undan juda ko'p narsani aytib bera olmaymiz. Endi mana bu mavzu juda keng. Biz hali bu mavzuni bir necha nimalarga bo'lib o'rganamiz. Uning madaniyati, ijtimoiy tuzumi, siyosiy tuzumi davrlashtirishni boya berganimizdek, ular bilan hali o'rganamiz. Mana bu kirish hissasi ediki, ya'ni mavzuda eng birinchi Mesopotamiya hududlarida birinchi davlatlarning paydo bo'lishi va bu davlatlar qaysi bo'lgan, qachon bo'lgan, qanday rivojlangan degan masalalarga aniqlik kiritish edi. Mana shundan olib qaraganda biz uni bilamizki, birinchi marta olimlarning nimasi olib borgan tadqiqotlari, ular kunlarni, yillarni belgilab chiqolganlar, ularni hozirgacha aytgan nimalarini biz ilm fanga hozirgacha juda ozginagina yangiliklar bilan hali ham o'sha fanlarning asosi bo'lib kelayotganligi degan amin bo'lamiz. Yana bir narsani aytishni istar edim. Bu qadimgi Mesopotamiyada olimlarning fikriga qaragancha ko'p joylarni o'ziga bo'ysindirganligi uchun birinchi tarjimonlar paydo bo'lgan. Birinchi tarjimonlar hali og'zaki tarjima qilgan, u qabila bu qabila bosib olingan, bir-birini tushunmaganligi uchun shu tilni bilganlar tarjimonlik qilgan. Yozuv paydo bo'lgandan keyin endi yozishmalar, mana bu podsholar boshqalarga nomalar yuborgan, nimadir mana shu yozishmalar davrida endi bu mamlakatdan u bir mamlakatga boshqa tilda yozib yuborish uchun bular shu tilni biluvchilarga bo'lgan ehtiyoj ko'payib ketadi va maxsus maktablar tashkil qilinadi. Shu maxsus maktabda mamlakatda bo'lgan nechta davlat bo'lsa, ana shu tillarini o'rgatuvchi va tarjimonlar tayyorlovchi maktablar, kurslar tashkil qilingan bo'ladi. Endi mana bu qadimgi Mesopotamiya tarixining davlatlarining paydo bo'lishi, ularning haqidagi biz bilgan manbalarning tarixshunosligi, moddiy ma'naviy manbalarning boyligini ko'rib, hayron-hayratga tushamiz va ular haqida juda ko'p ma'lumotlarga egamiz. Lekin afsuski, juda ko'p davrlari o'rtadagi ming yillar haqida bizda ma'lumotlari yo'q, lekin borlari ham o'sha davrdagi rivojlanishning qanchalik kuchli bo'lganligini, qanchalik terang va keng qamrovli bo'lganligini isbotlab turadi.